Nurik Studio. Yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Sizlar uchun yana bir yangiligimiz bor. Chiroyli ayiqlarimiz bor. Mana chaqaloq chiqarish marosimi, sunnat to'yi, 1 yosh va tug'ilgan kunlaringizni chiroyli qilib o'tkazish uchun Nurik Studioga telefon qilsanglar, chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Sizlar uchun xizmatingizga tayyormiz. Tanlovda hech qachon adashmanglar. Nurik Studio bilan birga bo'l. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachi. Bugun tabriklaymiz. Berivida o'tadi. Go'zalni tug'ilgan kuni bilan tabriklaymiz. Umri yaxshi uzoq bo'lsin, yuzga kirsin, ona zotini xudo qalasa chiroyli qilib tabriklab boramiz. Nurik Studio bilan birga bo'ling. Agar tabriklar kerak bo'lsa, pastdagi nomlarga telefon qilsanglar, sizlarga ham tug'ilgan kunlarni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Umri uzoq bo'lsin. Sağ olun,
زمان توان کنم بیان تبریکیم این عمرم ازاق بسن خوشکان بیان خوشکال غیسن بالان و ختم کردیم شرف جهان یاشوکی بوینا بکنه بیرگی ممکن نیلر نسا بیرگی سلا شیرم باید شیرم باید شیرم باید Апа тәбірікі мен, бақты болсын, сіздің туғаныңызды жас кемем, әкемем тәбірік кәсін. Tonight.
Қайтаман табамадым неге сені жойтаман